Assalamualaikum. Tanlovingiz O'zbekiston tarixi telekanalida Etno ko'rsatuvi. Azizlar, biz jonli efirdamiz. Ko'rsatuvni bemalol hozir ijtimoiy tarmoqlardagi maxsus sahifalarimiz orqali ham kuzatish imkoniga egasizlar. Studiyamizga bir guruh ekspertlar kelishgan. Bugun ham sizlarni qiziqarli tarixiy suhbatdan bahramand etish niyatidamiz. Barchangizga xush ko'rdik deymiz. O'zbekiston ko'p millatli yurt. 130 dan ortiq millat va elat vakillari istiqomat qilayotgan ushbu muqaddas zamin va elining bag'rikenglik, hamjihatlik an'analari tarixi uzoq o'tmishga borib taqaladi. Mamlakatimizda 141 ta milliy madaniy markaz mavjud. Bugungi munozaralar maydonida madaniyatlar chorrahasida joylashgan O'zbekiston, undagi etnoslar shakllanish tarixi va buguni mavzusi xususida fikr yuritamiz. Studiyamizda Milliy madaniy markaz rahbarlari kelishgan, tarixchilar shu yerda. Bugun qiziqarli suhbatdan sizni bahramand etish niyatidamiz. Turon zamini xalqlari azaldan dunyo tamadduniga katta hissa qo'shib kelgan. Sherikbay aka, to'g'rimi? Keling, suhbatimizni dastlab Markaziy Osiyo xalqlarining dunyo taraqqiyotidagi o'rni haqidagi fikrlaringiz bilan boshlasak. Birinchidan, assalomu alaykum. Turon zaminidagi ming yillar oldingilarni biz aytsak ham mana shu O'rta Osiyo markazi O'zbekiston bo'lgan bo'lsa, mana shu musulmonlar idorasi ham O'rta Osiyo va Qozog'iston bo'lgan. Masalan, shuning uchun bu turkiy turan zaminida bu davlatlar hali ham o'zini an'analarini, ma'rifatini, madaniyatini yo'qotgani yo'q. Shuncha yil o'tsa ham, lekin shuni saqlab kelishga harakatda. Mana oddiy bir madaniy markazni o'zi mana shu o'tmish dunyo tanigan ulamalarni Alisher Navoiy masalan hazrat alilari shularni bukul kitoblarini mana tojik madaniy markazi tojik tiliga tarjima qilyapti. Biz qozoq tiliga masalan Farhat Shir g'azallarni qozoq tiliga tarjima qilib maktablarga biz uzatib taqdim qilib beryapmiz. Sababi o'zini tarixini bilgan yoshlarimiz ertaga kelajagi bo'ladi. Shuning uchun har bir millat o'zini harakatida buni turon zaminidagi hamma birinchidan ulamalar bizni bordi keldilarimiz, bizni quda anda bo'lib ketganlarimiz, bularni analarimiz qonga singib ketgan. Mana bugungi kunda shuni natijasini ko'ryapmiz. Mana shu oxirgi 7 yil ichida bizni bordi keldimiz. Mana shu 50 yil oldingi bordi keldini tikladi desak ham bo'ladi. Sababi mana shu mustaqillik davrida ko'p mamlakatlar bordi keldisini ozgina yo'ldan chiqarib qo'ygan edi. Mana shu oxirgi paytda hammasi tiklanib, bugungi kunda har bir sohada mana shu turon zaminida bitta oddiy adabiyotni olsak yoki yozuvchilarni olsak, bugungi kunda turkiy adabiy durdonalar degan 100 jildlik kitoblar chiqdi. Mana bu kitobni har bir millatga turan zaminidagi turkiy davlatlarimizga 10-10 jilddan berishdi. Mana shu yozuvchilarimiz bugungi kunda shunga sig'dira olmadi. Sababi buni davomi bor. Mana prezidentimiz 20 milliarddan oshiq pul berib, mana shu kitob dunyoga keldi. Mana shu kitob hozircha o'zbek tilida bo'lib turibdi. Buni yanagi bir etaplarida har bir millatni tilida chiqarib, o'shalarga biz sovg'a qilamiz degan niyatdamiz. Chunki kitob o'qigan inson mehriga singdira olsa kitob o'qishlarni, buni ko'ngli toza bo'ladi. Mehri toza bo'ladi. Mana sabatlarga boshqa ko'z bilan qaraydi. Undan keyin yomon yo'lga tushmaydi. Kitob o'qigan odam bilimli bo'ladi. Bu bugungi bolalarni qiziqib qarayotgan uyali telefon emas. Bu miyada qoladigan kitob. Bizda qancha kitoblarimiz yo'q. Cho'llab yotibdi, o'qirmonlarni qidirayotdi. Mana Alisher Navoiyni kutubxonasiga boringki, 7 etajli imorat solib berdi. Kompyuterda ko'rsatib turibdi. Qaysi joyda, qaysi millatni ulamalari tarixiy kitoblarni qazinasi turibdi. Mana shuni olib foydalanishimiz kerak. Bugun yoshlarga shuni o'rgatishimiz kerak. Bu adabiyot do'stona bir-biriga yaqin qiladigan, yurakdan yaqin qiladigan bu adabiyot. Shuning uchun sherxonlik bu yozuvchilikka bugungi turon zaminidagi yoshlarimizni biz o'rgatib, mana prezidentimizda bir so'zi bor. Men kitobni o'qishni o'rgataman.
maşina verip bu seyem rügetemiz. Bana bugün neticesini koruyabiliriz. Kaysi bir sahaya kattırak etibar versek, bana bir kızımız 600 kitap okuyabildi. Kaysi kitap, kaysi betide nama yazılgene geçen gapirip yeri yaptı. Bu maşina olmayı kim aladı? Şunun için bunlarda körgen yaşlarımız harekette buluş gerek. Bizde tarihimiz tügelmez tarih. Bunu mesela hazır kop adam, bir 15 bin adam hacıge barıp kile yaptı. Hacıge barıp İmam Al-Bukhari avlatımın, uşa elden ben deyin, sizde o tepege İhtiram kursatadı. İhtiram kursatıp, şunu da hürmet kile yaptı. Çünkü bu zamanımızda şu cayge gelip ziyaret kalmagan insanlardı evreler bugün künde şey yaptı. İmam Al-Bukhari'ye. Şunun için tarihi cüde bir katta Yangi Özbekistan'da çet devletten gelip ham organı yaptı. Kop insanlar gelip bizden tarihte kütarıp, arşivte kütarıp, kol yazmaları kütarıp ilmi işler kılı yaptı. Doktor navuk bolu yaptı, kandidat navuk bolu yaptı. Bana bana şunlarda targ'ibatchilarni olib borib, shularni yoshlarga tushuntirib, kitoblar yozib, har bir millat o'zini tilida, o'zini davlatida dunyoga tanitayapti. Bu bir Alisher Navoiy emas, Bobur Mirzom bor, Mirzo Ulug'bek Mirzom bor, bir Amir Temurning o'zi kim? Bejiz bu zaminda renessanslar bo'lmagan. Albatta, bu 3-chi renessansda juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Teşekkür fikirleriniz için. Gülendam apa, bu yurt adamları doğayma koşnichilik münasabatlarını joyiga qo'yib yashashganda, hamisha bir tanu bir jon bo'lib, mana shu markaziy Osiyo xalqlari hamjihatlikda rivojlangan, to'g'rimi? Shuning uchun bo'lsa kerak, an'analarimiz, qadriyatlarimiz ham o'xshash bir-biriga. Juda to'g'ri aytasiz. Agar eslasangiz, muhtaram prezidentimiz o'zlarini ilk faoliyatini boshlaganini birinchi kunlarda aytganlarki, biz O'rta Osiyo bilan, O'rta Osiyo mamlakatlari bilan raqobatda emas, balki har doim muloqotda, hamkorlikda ishlashimiz kerak deb qator yillar ayrim sabablar orqali biroz muzlangan haligi nimalar erib ketdi va to'g'ridan-to'g'ri mana 9tadan boshlab mana ayniqsa agar Tojikiston bilan oladigan bo'lsak, birinchi 9ta chegarani ochilganda endi undagi her Tojikiston tomonidan ham O'zbekiston tomonidagi xalqni, oddiy xalqlarni endi unga nisbatan munosabatini ko'rsangiz, hozirgacha masalan to'lqinlanmasdan, hayajonlanmasdan gapira olmaysiz-da, chunki endi bu tomonda katta voqelik, albatta. Katta voqelik, juda katta endi baxtiyorlik desam ham bo'ladi, chunki o'sha biroz vaqt nafaqat masalan to'y, tomosha yoki boshqa bir qanaqadir tantana, balki o'sha yaqinlarini oxirgi yo'lga kuzata olmay, marosimlarga ham borish olmay degan vaqtlar bo'ldi. Mana bunani hammasi albatta o'sha xalqimizni nima dedik, chehrasida, yuzida ko'rinib turibdi. Undan tashqari mana 20-25 yil fuqarolik ola olmay, mana shu yerda yashab, shu yerda turib fuqarolik ola olmay turgan bizni nimalarimiz butun O'rta Osiyo mamlakatlaridan fuqaroligini olishdi. Mana o'tgan saylov vaqtida begavotlik bitta tadbirkor opa intervyu beryapti-da, endi undaqa emas, siz ko'rsangiz ham siz ham ko'zingizga yosh keladi-da, aytadiki, men mana bu yo'l bo'lsa, bu tomoni Tojikiston, bu tomoni O'zbekiston, lekin men 25 yildan beri tadbirkorman, shu yerda mehnat qilaman, farzandlarim shu yerda tug'ilgan, lekin meni fuqaroligim yo'q. Hamma mana ertaga saylovga borsa, biz har doim qandaydir kamsitilganday bo'lib, qandaydir bir bizning huquqimiz yo'q bo'lgandan keyin biz o'sha yig'lab siqtab o'tiraveradik. Mana bugun endi mana shu pasportni oldim-da, bu pasportni yuragiga bosib aytadilarki, men ertaga soat 8 da hammadan oldin boraman-da, o'zim tanlagan nomzodga ovoz beraman va men juda ham baxtiyorman bundan, mana shu yurtda yashaganimdan. İkinci bir baxtiyorligim aytadilarki, men ota-onam uyimga keladigan bo'ldi. Ya'ni 25 yil ana shu bitta o'rtada ariq, lekin kela olmagan. Mana ikinci baxtim shundan iboratki, meni ota-onam endi uyimga kela oladigan bo'ldi, deyaptilar. Endi bu mana shu qadam boshlanishi bo'ldi va undan keyin masalan barcha mamlakatlar bilan aloqalarimiz juda ham haqiqatan yaxshi bo'ldi. Bu mana shu milliy munosabatlarni, millatlar munosabatlariga prezidentimizni o'sha qilgan harakatlari nafaqat
masalan o'sha O'rta Osiyoda boshqa balki boshqa mamlakatlarga ham o'tib ketdi. Xabaringiz bo'lsa 21 yilda eng pandemiyaning uchiga chiqqan paytida bitta katta xalqaro forum bo'ldi, xalqaro shunaqa bir festival bo'ldi. Unda 57 mamlakatdan tashrif buyurdi. O'shanda prezidentlar ham bor edi, bosh vazirlar ham qatnashdi ayrim musulmon mamlakatlarniki va unda nafaqat O'rta Osiyo, balki markaziy Janubiy Osiyoni ham o'sha imkoniyatlardan bahramand bo'lish degan haligi bir katta bir g'oya ilgari surdiki, uni undan keyin ko'rdingiz hamma kommentariyalarni, odziflarni va butun dunyoga bu boshlangan O'rta Osiyoda dunyoga tarqaldi va bu albatta mamlakatimizni nufuzini oshirishga juda katta omil bo'ldi. To'g'ri aytasiz. Men bitta nima esimda qoldi, Amerika Qo'shma Shtatlari bilan O'zbekistonning diplomatik aloqalarini 30 yilligiga bag'ishlab Amerikani prezidenti Jo Bayden maktub yuborganlar Shavkat Miravonovichga. Unda aytadilarki, men O'zbekistonda bo'layotgan barcha shu islohotlardan xursandman. O'zbekiston oldinga qarab kelyapti, lekin sizni qilgan yana bitta ishingizni, ya'ni kim shu O'rta Osiyo mamlakatlarini birlashtirib, birga hamkorlikda ishlayotgan ishlaringizni e'tirof etmasdan qo'ymayman. Bu ham juda katta O'zbekistonni va siz shaxsan janob prezident sizni yutug'ingiz deb aytganlari hali ham shu albatta. Albatta, bu ham albatta katta e'tirof bu. Gulandom opa, xo'p, tarixdacha qanday yashagan mana shu xalqlar? Bugun 130 dan ortiq xalq va millatlar, elatlar istiqomat qilyapti. Bir O'zbekiston xalqi bo'lib, tarixda ular qanday yashashdi? Endi e'tibor bering, masalan, ko'pchilik, masalan, tojiklarni oladigan bo'lsak, etnik xalq. Biz ham mana 2500 yillik tariximiz bori, hozir mana olimlarimiz tomonidan tasdiqlanyapti. Endi bunday olganimizda asosan mana shu o'zbek bilan tojikni do'stligi bu Mir Alisher Navoiy bilan Mavlono Jomiy do'stligidan boshlangan. Ularni ustozim deb bilganlar. Undan keyin mana G'afur G'ulom, Mirshakar, Zulfiya xonim bilan Loyiq Sherali, Abdulla Oripov va shunga o'xshagan qator shoirlarimiz, ijodkorlarimiz hamkorlik qilib kelishgan. Endi hozirgi zamonga kelganimizda bu juda ham aytaylik yuqori bir cho'qqiga erishdiki. Ana shu bizni prezidentimiz birinchi marta 1918 yilda 2018 yilda birinchi marta Dushanbega tashrif etganlarida butun Dushanbe va o'zimizni shu axborot ommaviy axborot vositalarida yozgandikki, bu asrlarning orzusi edi bu tashrif. Unda qabul qilingan qarorlar, qabul qilingan, muhokama qilingan ishlarda barchasi mana shu ikki mamlakatni va butun o'zimizni hammamizni ham orzuyimiz edi degan juda katta e'tirofga sazovor bo'ldi va shu prezidentimizga ularni yuqori mukofoti berilayotgan paytda muhtaram Imomali Rahmon aytdilarki, O'zbekiston bilan Tojikistonni shunchalik, umuman O'rta Osiyoni shunchalik yaqin bo'lishiga, shunchalik hamkor bo'lishiga hatto juda ko'p xalqaro tashkilotlar ham ishonmoqda. Mana shuni hammasini me'mori ham, ijodkori ham, tashabbuskori ham mana meni barodarim Shavkat Miravonovich Mirziyoyev bo'ladi degan bir e'tirof berdiki, albatta biz hammamizni bu katta faxrga anaq nima qildi. Saodat opa, hozir mana Gulandom opam ham Serik Baykam ham bugundan to'lqinlanayotgan zamonamiz yangiliklardan gapiryaptilar-da. Tarixchi sifatida shu o'tmishdi, mana shu xalqlar birdamlikda azaldan yashagan-ku, to'g'rimi? Bir-biridan hunar o'rgangan, savdo yo'llari, shu haqda tarixchi sifatida ozgina ma'lumot berib o'ting. Juda to'g'ri aytdingiz, siz so'zingizni boshida aytdingiz, O'zbekistonda bugun 130 dan ortiq millat elatlari yashaydi. Bu aniqrog'i to'g'ri gap. Men bitta narsani aytmoqchiman. Bugun kunda 5000 yillik tariximiz bor deyapmizda. Mana shuni 3000 yilligi aniq bo'lib, mana shuncha davr yashab kelayotgan bo'lsak, bu o'sha qadimgi davrdan, o'sha insoniyat paydo bo'lishi davridan boshlab xalqlar, elatlar, millatlar bu yurtda, mana shu biz yashayotgan yurtda birga hamohanglikda yashab keladi. Biz hech qachon turlicha xalq, millat deb ajratmaymiz. Biz bitta xalqmiz. Faqat turlicha nomlarda, masalan, uni qanday ajrata olamiz? Uni masalan o'sha an'analari, urf-odati, tili, marosimlari bilangina ularni ajratamiz va bugungi kunda ularni biz hurmat qilamiz. Bizni mana bugungi kunda yangi tahrirda qabul qilingan
asosiy qonunimiz konstitutsiyadan bu narsaga juda alohida urg'u berib qo'yilgan. Shuning uchun juda ham mushtarak. Mana yuqorida Gulandom opa ham Serik boy aka ham o'z o'rnida aytib o'tdi. Bu nimadan darak beradi? Mana shu yurtda yashayotgan xalqlarning do'stligidan darolat beradi. Mana hozir yaqin kunlarda aniqrog'i mana shu oxirgi 5 yilda O'zbekistonni ham ichki ham tashqi siyosatida asosiy yo'nalish sifatida bu qo'shni xalqlar bilan, qo'shni davlatlar, qo'shni mintaqalar bilan o'zaro do'stona, qo'shnichilik, ahilchilik, hamkorlikni ta'minlashga, mustahkamlashga e'tibor qaratilgan bo'lsa, bir tomondan, ikkinchi tomondan bu xorijiy davlatlar bilan o'zaro hamkorlikni, o'sha ijtimoiy, gumanitar va har tomonlama madaniy aloqalarni mustahkamlash bu asosan O'zbekistonni mana shu rivojlanayotgan mamlakatlar qatoridan o'rin olayotganligidan dalolat beradi va bunga butun dunyoni hozir arboblari, o'sha aytamiz davlat rahbarlari, ekspertlari va butun davlatlar tan bermoqda va alohida bir e'tirof etib kelmoqda. Vaholanki bejizga mana 30-iyul mana yaqin kunlarda qolaversa mana shu hafta doirasida alohida bir bayram, festival sifatida nishonlanyapti. Bu ham mana shu yurtda yashovchi turli millatga mansub aholini, ya'ni O'zbekiston fuqarolarini birtan bir jon bo'lib birgalikda ahil bitta totuv yashab kelayotganligi bu o'sha aloqalarni yanada mustahkamlaydi-da. To'g'ri aytasiz. Nega bunaqa? Chunki bizning zaminimizda bular biz hozir ayta olmaymiz. Mana to'g'ri aytdilar Gulandom opa, biz hozir buni tarix shu qadar chuqurki buni bu kecha ko'chib kelgan yoki kechadan deb ayta olmaymiz. Biz birga yashab kelmoqda. Mana yaqinda o'sha Tojikiston Respublikasida katta xalqaro anjumanda ishtirok etdim. Mana shu yerda o'sha tojik birodarlarimiz bitta gapni aytdi. Menga juda shu to'lqinlantirdi. Biz bir xalqmiz, ikkita millatmiz dedi. Buni zamirida juda bir katta ma'noda bizni tariximiz ham, o'sha an'analarimiz ham hech qachon agar u o'zligini anglagan inson o'zini tojik deb biladi, lekin ular o'zbeklardan farq qilmaydi, to'g'rimi? O'zbeklar bilan shu qadar jipslashib ketgan yoki masalan qozoqlarni oling yoki qirg'izlarni biz bitta xalqmizda, lekin o'zini anglash, o'sha aytamiz-ku, bag'ri kenglik, o'sha yoshlardagi hali tolerantlik, ya'ni o'sha hamkorlik borasida, hamjihatlik borasidagina biz ularni urf-odatlaridan, tilidan, an'analaridan farqlay bilamiz. Va bu ham rang-baranglikni beradi. Albatta. Shu o'rinda ma'lumot sifatida aytib o'tishim joiz, aziz teletomoshabinlar, 30-iyul xalqaro do'stlik kuni deb belgilangan. Ushbu kun 2011 yil 3-mayda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi tomonidan e'lon qilingan. Mazkur masala bo'yicha rezolyutsiyada xalqlar, mamlakatlar, madaniyatlar va shaxslar o'rtasidagi do'stlik tinchlikni ta'minlash bo'yicha sa'y-harakatlarni ilhomlantirish va madaniy xilma-xillikni hurmat qiladigan jamiyatlar o'rtasida ko'priklar barpo etish imkoniyatini yaratish mumkin deb ta'kidlanadi. Sanoqli kunlardan keyin bizning yurtimizda ham Xalqlar do'stligi kuniga bag'ishlangan tadbirlar boshlanib ketadi. Aniqroq aytadigan bo'lsak, 30-sanalar o'rtasida bu tadbirlar o'tkaziladi. Qanday festival o'tkaziladi? Savdo to'pi ma'lumot bering. Juda to'g'ri aytdingiz, bu xalqlar do'stligi kuni festival sifatida nishonlanadi. Nomlanishi ham shunday, shu festivalni. Nomi shunaqa, o'zi 30-iyul xalqaro do'stlik kuni hisoblanadi va bu hech qaysi o'sha BMTga a'zo davlatlarda, umuman xorijiy davlatlarda, o'sha rivojlangan davlatlarda ham nishon alohida bayram kuni sifatida nishonlanmaydi. Bizda e'tibor katta. 21 yildan boshlab bizda o'sha 30-iyulni yurtboshimiz tomonidan Xalqlar do'stligi kuni deb nishonlanishi va buni katta bir festival doirasidan o'tkazish an'anaga aylanib qoldi. Mana bu yil o'sha davrda pandemiya bo'lishiga qaramasdan buni biz nishonlandik. Alohida o'sha Xalqlar do'stligi kuniga atalgan alohida o'sha ordenlar, medallar hamda ko'krak nishonlari ta'sis etildi. Mana hozir ishtirokchilarimizni ham o'sha ko'ksini to'ldirib turgan mana shu Xalqlar do'stligi ordenlari ham bu bejizga emas.
bu işi yurtimizda yashayotgan turli millatga mansub aholini mana shu mamlakatimizni farovonligi, mamlakatimizni rivoji yo'lida qo'shayotgan hissalari va qo'shayotgan mehnatlari evaziga 130 dan ortiq yashab kelayotgan millat va elatlar va aniqrog'i bugun kunda boya birozgina anaqa bo'ldi 150 dan ortiq milliy madaniy markazlarda o'zini faol 140 bitta emas demak 140 bitta emas aniqrog'i 155 taga yetdi desak ham bo'ladi shuning uchun biz 150 dan ortiq deb ayta olamiz milliy madaniy markazlar faoliyat ko'rsatib kelyapti va mana shu markazlar bevosita o'zini an'analarini, tili, madaniyati, urf-odatlarini va qolaversa o'sha o'zligini saqlab qolish vazifasi doirasida eng o'sha xalq qahramonlarini mana bugungi kunda O'zbekistonni 14 ta O'zbekiston qahramoni ham aynan o'sha turli millatga mansub aholi va qolaversa bugungi kungacha mana shu 3 yil davomida 500 dan ortiq turli millatga mansub o'sha milliy madaniy markaz faollari vatandoshlar xorijda yashovchi vatandoshlar va xorijiy davlatlarda dusha do'stlik jamiyatlari faollariga mana shu ko'krak nishonlari berilishi an'anaga aylangan. Bu yil ham xudo xolisa mana shu festival doirasida bu ko'krak nishonlari, ordenlar, medallar o'z egalariga alohida bir shu prezidentimizning o'sha qarorlari va vazirlar mahkamasining farmoyishlari asosida topshiriladi va o'sha bayram forum doirasida Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri va O'zbekistonning barcha viloyatlarida shu festival doirasida turli madaniy va ma'naviy tadbirlar o'tkaziladi. Yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Bugungi kunda mana 38 ta do'stlik jamiyatlari bor O'zbekistonda, yana o'sha O'zbekiston, Fransiya, O'zbekiston, Niderlandiya, O'zbekiston, AQSh va buni ko'plab davom ettirish mumkin. O'sha do'stlik jamiyatlari bilan hamkorlik qilib kelinadi. 38 ta xorijdagi vatandoshlar jamiyatlari bor. Ya'ni xorijda yashovchi o'sha o'zbeklarning jamiyatlari bilan o'zaro hamkorlik va yana bugungi kunda aytishimiz mumkin birodar shaharlar, ya'ni abratim shaharlar deyiladi. Bu hammaga baribir ma'lumot uchun aytib ketishim kerak. 70 dan ortiq, aniqrog'i 74 ta birodar shaharlar bilan hamkorlik aloqalari yo'lga qo'yilganligi ham bu o'sha xalqaro hamjamiyatda O'zbekistonning o'ziga xos o'rni borligidan dalolat beradi. 2022 yil Yevropa xavfsizlik hamkorlik tashkilotini o'sha etnik ozchiliklar bilan ishlash bosh komissari, ya'ni Qayrat Abdurahmanovda o'tgan yilda bizning yurtimizga mana shu do'stlik festivali arafasida tashrifi juda ko'tarinki ruhda o'tdi. Ular Toshkent shahri, Farg'ona viloyati va boshqa hududlarda borib, o'sha turli millatga mansub aholi va madaniy markazlar faoliyatini o'rganib bir to'xtamga keldi. O'zbekistonda bugun bo'layotgan mana shu jarayondagi o'zgarishlar albatta butun xalqaro rivojlangan davlatlar uchun ibrat. Ibrat namunasi desak bo'la oladi va juda ham yuksak baho berdi. Bu o'sha Gaga da o'tkazilgan davra suhbatida ham juda yuqori ta'kidladilar. Bu nimadan darak beradi? Bu mana shunday tinch yurtimizda yashayotgan millatlarni o'zaro hamjihatligidan, birdamligidan dalolat beradi. Boya birodar shaharlar haqida aytdim. Bugungi kunda birodar shaharlar doirasida bu Namangan, Toshkent shahri ko'proq, 30 dan oshiq shaharlar, bu Seattle, Seoul ko'plab buni davom ettirish mumkin. Mana shu shaharlar bilan do'stlik aloqalari yo'lga qo'yilganligi, Buxoro, mana yaqin kunlarda Qarshi shahrini ham boshqa xorijiy davlatlar bilan do'stlik aloqalari. Bu nima uchun? Bu xalqlarni birlashtiradi. Xalqlarni o'ziga xos bo'lgan an'analarini, ya'ni o'zligini anglash, o'sha boya yuqorida aytdingiz, o'sha tolerantlik. Va aynan o'sha Qayrat Abdurahmanovni bizning yurtimizda tashrifida ham bir narsani ta'kidlab o'tdi. Yoshlarga umuman shu hududlarda yashovchi butun yoshlarga mana shu tolerantlikni, bag'ri kenglikni, millatlararo totuvlik g'oyasini singdirish oldimizdagi doimiy vazifamiz bo'lishi kerak dedi. Tolerantlik bu bilamiz
o'sha latincha so'zdan olingan bo'lib, sabr qilmoq, bardoshlilik, chidamlilik deyiladi. Lekin buni zamirida bu baribir sinonim bo'lish kerak. Buni zamirida albatta o'sha qadimdan bizning ota-bobolarimiz o'sha birga hamjihatlikda, hamkorlikda bo'lib kelayotgan do'stligini yanada mustahkamlash. To'g'ri aytasiz. Chunki mana hozir chegaralar ochildi. Juda tashabbus bo'lyapti. Turli yurtlarga bo'layotgan mana bir oddiy fuqaro sifatida turli davlatlarga borib, o'sha davlatda yashayotgan aholini tarixan qiziqsangiz, albatta bu uzora bog'liqligidan darak beradi. Aynan bugun mana bugun kunlarda bir yangicha dunyoqarash, yangicha ruh, bir yangicha ko'tarinki kayfiyatda mana shu festivalni o'tkazilishi o'sha bizni juda ko'plab 20 ga yaqin xorijiy davlatlardan hozir tashrif kutilyapti, katta-katta o'sha elchilar, fan arboblari yoki jamiyat raislari, vazirlar va boshqalarni bu ham o'ylaymanki, o'sha xorijiy aloqalarni yanada mustahkamlanib borayotganligidan dalolat beradi. Albatta. Serikbek aka, mana hozir Saodat opa aytdilar-ku, o'zlikni anglash uchun hamma sharoitlar yetarli deb. Aynan qozoq xalqi misolida bugungi kunda O'zbekistonda milliy o'zligini saqlash uchun qilinayotgan ishlar, natijalar haqida ham gapirib bersangiz, misollar bilan iloji bo'lsa. Nima gapirsa bo'ladi? Masalan, bugungi kunda biz O'zbekiston fuqarosi qozoq millatiga mansub vakillarni biz hisob kitobini qildik. Buni albatta mahallalar orqali 9000, 10000ga yaqin mahalla bo'ladigan bo'lsa, bugungi kunda O'zbekistonda 3.5 million qozoqlar yashashar ekan. Bugungi kunda 370 ta maktabimiz ishlab turibdi. O'zini ona tilida o'qityapmiz. Faqat kiril alifbosida. Shuning uchun bugungi imkon bularga ham yaratildiki, yoshlarimizga hozir oliygohga kirish uchun qozoq tilida test topshiradi. Qarang, qulaylik. Mana tojik bo'lsa tojik tilida topshiradi. Bu biz o'zimiz ozgina analiz ko'ryapmiz-da buni. Ko'rsak, mana oldingi davrida bir 10 yillik davrda oladigan bo'lsak 15% maktab bitiruvchilar, kollej, litsey bitiruvchilar 15% kirardi oliygohga. Bugungi kunda biz 38% yetdik 5 yil ichida. Biz shuni hozir 60% yetkazishga harakat qilyapmiz. Endi biz shunday momentlar foydalanib qolyapmiz. Albatta, muhtaram prezidentimizga katta rahmatlar aytamiz. Mana shu O'zbekistonda Qozog'iston kunlari o'tkaziladi. Qozog'istonda O'zbekiston kunlari bo'lyapti. Biz shundan foydalanib Qozog'istonda 200 dan ortiq oliygohlar bor. Bu yerda o'zini nima deydi? Davlatdan tashqari ham ularda bor xususiy. Mana bular hammasi bu yil yopildi. Hammasi davlatniki bo'ldi. Mana shu davlatnikida 47 universitetni biz O'zbekistonga olib keldik. O'zbekistonga olib kelib Qoraqalpog'iston 2 kun, Buxoro 2 kun, Navoiy, Toshkent, Toshkent viloyati yurib bitiruvchilarni O'zbekistonda agar kira olmasa oliygohga bir topshirganda 5 ta oliygohga topshiradi. Kira olmasa biz shularni ishni yo'qotmagan holda sirtdan o'qitib oldik 56 ming bola. Biz millat tanlaganimiz yo'q. Chunki muhtaram prezident aytayaptiki, ertaga o'qituvchilarni ish haqqisi 1000 dollarga yetadi deyapti. O'shanga hozir o'qituvchilar, bola bog'cha tarbiyachilar shunga o'zini tayyorlab boryapti. Shuning uchun bular o'qib olsak, ertaga biz ham oliy ma'lumotli bo'lsak, shu 10 million uyga byudjetga kesa degan niyatda mana shuni buni biz davom ettiryapmiz. Endi boyagi bu 100 yil, 200 yilda osiyizab mana shu Abay Kunanbayev ham aytib o'tgan. O'zbekni ekmagan ekin yo'q. Olmagan yemishi yo'q. Shundaymi, ekkan narsasidan hosil olgan. Mana qozoqlarni endi dafn etilishdan oldin shularni nima deydi? Mana 20 metr oq surpigacha o'zbeklar ta'minlab bergan. Siz boya aytib o'tdingiz, bu Turon zaminidagi turk davlatlarining ipak yo'li. Mana biz ipak yo'lini aytamiz. Mana shu ming yillab oldin ipak yo'li
tüyada Hindiston bormi, Xitoy bormi bo'lib kelgan. Karvonlar. Mana nima uchun prezident bugun men ma'rifat, ma'naviyat deb bekor gapirmadim. Bugungi kunda bizlarning ulamalarga e'tibori bitta mana shu suzuk otani oladigan bo'lsangiz, mana eski juvada turibdi. Kim desangiz hech kim bilmaydi. Lekin prezident maqbara qurib qo'yibdi. Ziyoratga qilib qo'yibdi. Bu avliyodan bo'lgan. Bu bukul shu ipak yo'liga otlanadigan tuyalarni, shu tuyani ustida yetaklab ketuvchilarni oilasini boqib, bolalarini o'qitib, ayollarga ish bilan ta'minlab, oziq-ovqat bilan ta'minlab shu yo'lga qo'ygan odam Suzuk ota bo'ladi. 12 ta darvoza bo'lsa, agar Toshkentda 12 ta darvozadan kirib kelgan har bir narsamiz, chiqib ketayotgan narsamiz faqat Suzuk otaning qo'lida ro'yxatda bo'lgan. Nima so'rayapti ular? Mana bugun bizni prezidentimiz aytayapti. Bozor, bozor, bozor topish kerak deyapti. Ishlayotgan mahsulotingiz chiqasangiz, hech kim olmasa. Talab. Mana bugungi kunda biz bu yoqdan temir yo'l, bu yoqdan temir yo'l, havo yo'llari dengizga chiqishni o'ylayapti prezidentimiz. Nimaga? Mana shu qishloq xo'jalik mahsulotlarini bugun 1,5 milliardli Xitoyga yetkazsak, 1,5 milliardga yaqin xalqi bor Hindistonga yetkazsak degan 50 yillik dastur bilan ishlayapti bugungi kunda. Shuning uchun bugungi taraqqiyotimiz, rivojlanishimizga ko'z tegmasin, rivojlanishga har tomonlama, har bir soha bo'yicha oddiy filmda kelinlar qo'zg'alangini necha yillar o'tib ketdi. Haligacha havas bilan ko'radi. Nima uchun? Hech kimni shaxsiyatiga tegilmagan o'zbekni qadriyat an'analari, ma'rifat, ma'naviyatlarni qamrab olgan holda qanday qaynana bo'lish kerak? Qanday kelin? Mana shunday yo'llar bilan biz bugungi kunda ajrimda ham kamaytiryapmiz. Bugun ham dolzarb, to'g'ri aytasiz. Bugun ham bor gap mana shu eskicha, yangicha oborayotganni solishtirib oborayotganga biz qoyil qolishimiz kerak. Bu aholini siyosatining orqasiga biz ham mana yelkadosh bo'laylik deb har birimiz o'zimizni ozgina bo'lsa ham hissamizni qo'shaylik. Birgalikda quramiz deb. Ko'p millatli xalqi bor O'zbekistonni eng katta boyligimiz shu. Qarachiqda asrayman deb bekor aytmayapti. Ha bugungi bo'layotgan e'tibor bizaga mana imoratdan boshlab berdi. Mana bugungi kunda mehnat haqqi beryapti, subsidiya beryapti. Bizni shunday yoqqa turg'izyapti. Mana shu 5-6 yilda ichida bo'layotgan narsa bu 50 yil, 100 yilda qaytara olmaydigan narsalar bo'lyapti. Hozir milliy madaniy markazlarga yoshlar kelib, men ham ozob bo'lay deyotganlar ko'payib ketyapti, tushunyapsizmi? Shuning uchun tilni yo'qotmaylik, o'zimiz urf-odatni yo'qotmaylik degan harakatdagi bolalarni ko'rsangiz hozir. Mana shu haqida ham alohida to'xtalib o'ting, Serikbay aka, qanday kechadi milliy madaniy markazga a'zo bo'lish istagidagi ma'lum bir millat vakillari kelib tartib bizani o'zimizni masalan nizomda yozilgan millatidan qat'iy nazar azob bo'lish haqqi bor. Huquqi bor. Lekin mana shundan foydalanayotgan insonlar ko'p. Mana shu bu bir institutga yoki oliygohga olib kirishda emas. Qozog'ini tilini o'rganing. Biz hozir guruhlar tashkil qilib qo'ygan bizda. Milliy asbobda o'rgatish. Qozoq tili adabiyotida o'rgatish. Bular hammasini yo'lga qo'yganimizdan keyin shu yerda ishlayotgan elchixonani farzandlarini ham bizni bolalarni ham o'qitsa bo'ladimi deb kelyapti-da. Tushunyapsizmi? Bekor yurmaylik. Mana Toshkentda bugun 3 yil, 5 yil elchi bo'lamiz. Bolalarimiz qozoq tilida, qozoq asboblarida o'rgansin deyapti-da bular. Oldin rus tiliga borsin. Unga borsin deydiganlar hozir yo'q, o'z millatini, tilini an'analarini saqlab qolishin har bir inson bunga harakatda. Nima uchun Shavkat Miromonovichni hozir dunyo tan olyapti? Chunki inson qadriyati uchun kurashyapti. Har bir inson oyoqqa turg'izaman deyapti. Har bir inson muomalasini joyiga qo'yib qo'yapti. Muammosini hal qilib beryapti. Shunday qilib mana o'tgan safar saylovda ko'rdi 80% olgan bo'lsa, bu saylovda 87% olgan. Xalqni ichiga kirib borishini natijasi deb o'ylayman men. To'g'ri. Odamlar kelyapti. Oldin kelinglar deydi, hozir o'zi kelyapti. O'zi kelib
Özümüzün yurtbaşımızda özümüz sayılayımız diye yaptı de. Bunlar hem endi düşündü. Aldıngı fukaralar emas hazır. Aldıngı insanlar emas. Hazır bana şu kılınıyetken işlerde neticesini görüp. Şunu da kursam böyle yaptı ki, ki bize hem az gün aksamızda kuşaylık degen niyette. Bana ahırı keçe özünü inaugurat sesi de hem aittı. Ben sizler bilen yenge Özbekistan'da kurama. Ben sizler bilen oylegen katta marage yetemem. Şunun için her birimiz hareketli olsun. Milletinden katli nazar. Özbekistan'da cennet mekende yaşayıpsan mı? Şükrana kılış gerek. Muraka memleket yok. Şunun için bu balant parol gaplari emas, haqiqatdan ham hamma yutuqlarning zamirida mana şu ko'p millatli xalqimizning aql inoq yashayotgani, davlat rivoji uchun o'z hissasini qo'shayotgani va zero azal-azaldan shunday bo'lgan, to'g'rimi Saodat topa? Azal-azaldan yonma-yon istiqomat qilgan. Azal-azaldan shunaqa bo'lgan. Hozir bir-biridan nimadir o'rgangan. Mana shunday, nega 3-chi Renessans deb yosh bunga hamma shart-sharoit bor. Mana birinchi, ikkinchi Renessansni biz ko'rdik, mana shu darajaga keldi, biz bu bilan faxrlanamiz, maqtanamiz. Lekin bugun ham yomon emasda, bugun undan da zo'r sharoitlar bor. Undan da bugun xorijda o'qishi, faqat nega boya juda o'rinli savol berdingiz, o'zligini anglash masalasi. Bu u pasportiga kim yozilishidan qat'iy nazar. O o'zini kim deb biladi? O kimni avlodi? Mana shuni singdirish yoshlarga. Biz keksa avlod, o'rta avlod bugun hammasini biladi. Bunga tayyor ular. Ular qo'llab-quvvatlaydi. Lekin bugun yetilib kelayotgan o'sha kelajakni quradigan yoshlarga shuncha to'la ishonch bilan aytilarki, bugun ular o'zligini bilsin. Mana shu avloddan meni ko'proq ishonchim va bu bunga erisha olamiz deb aytdilar-da. Va albatta o'ylaymanki, hozir boya yuqorida ham aytdingiz, o'sha kitobxonlik yoki boshqa narsa, o'sha ma'naviy, mana Serik boyaga ham hozir aytib o'tdilar, bu bejizga emas. Butun o'sha ajdodlarimiz, avlodlarimiz birgalikda mana yaqin kunlarda mana Abayni aytib o'tdingiz. Yaqin kunlarda mana o'sha UNESCO tomonidan 300 yilligi nishonlanayotgan o'sha Maxtumquli, ya'ni turkman o'sha muttafakiri hisoblanadi. O o'zbeklar uchun ham, O'zbekiston uchun ham qadrli. Chunki u juda ko'p mamlakatlarga sayohat qilgan, ko'p mamlakatlarda o'qigan, ta'lim olgan. Mana shuni o'zi ham o'rnakda yoshlarga. Masalan, Buxoroda, o'sha Xorazmda Sherg'ozixon madrasasida tahsil olgan va men bevosita o'sha bir tarixchi, etnograf sifatida yaqinda e'tibor qaratganimda o'sha turkiy xalqlarni o'zaro birligiga oid juda ko'p ishlar qilgan ekan. Bu sohada film ham yaratilibdi. Yaqinda mana shu Ashxobod shahrida o'tkazilgan katta xalqaro konferensiyada 11 dan ortiq davlatlar, o'sha Birlashgan Arab Amirliklari, Koreya, Turkiya, Ozarbayjon, Gruziya, O'zbekiston, Qirg'iziston va qator o'sha davlatlar, Hindiston davlatlari bilan birgalikda nishonlandi. Bu nega? Mana shu qamrab olish darajasi. Bu demak, bizda ham mana shunday maqtanarli avlodlarimiz, ajdodlarimiz borki, bunga befarq bo'lmaylik. Shuni o'zi o'zlikni anglash, shuni o'zi o'zligini, o'zingni tarixini, madaniyatini bilmasdan turib biz kelajakni qura olmaymiz-da. Va shu bois bo'lsa kerak, mana shunday bayramlar qatoriga bugungi bayramni, ya'ni o'sha 30-iyul xalqlar do'stligi bayramini qo'shilganligi ham bejizga emas-da. Sharoit bor. Yurt rivojiga katta hissa qo'shadigan bayramlardan biri. Azizlar, eslatib o'tamiz, biz jonli efirdamiz. Ko'p millatli O'zbekiston haqida suhbatlashyapmiz. Ekspertlarimiz tarixiy, shu bilan birga zamonaviy ma'lumotlar berishga harakat qilishyapti. Hurmatli ekspertlar, bir savol bilan sizlarga barchangizga murojaat qilaman. Etnopsixolog Ziyodaxon Rasulova bir ko'rsatuvda bir tajriba haqida aytib o'tdilar-da. Tajriba o'tkazilgan, so'rovnoma o'tkazilgan, ijtimoiy inson o'zini qaysi millatga mansub deb hisoblasa o'zi uchun o'sha millat vakili bo'lar ekan. To'ppa-to'g'ri mana shu o'zlikni anglash. Mana shu juda to'g'ri aytdingiz, o'zlikni anglash. Uni pasportiga masalan mana Serik boy aka aytib o'tdiki, hozir o'sha milliy madaniy markazlarga a'zo bo'layotgan. Demak, uni balkim o'zbek deb yozilgandir, balki qozoq, lekin o'zini kim deb biladi?
qarang shu. Mana shu milliy o'zlikni anglash. Biz ko'pincha ko'plab davlat tadqiqotlariga yuramiz. Antropolog to'g'ri aytgan, o'sha professor Ziyoda Rasulovani juda ko'p tadqiqotlari. Albatta, yana bir narsani aytib o'tmoqchiman-da, hozir bizda ko'p millatli xalqim deyapmiz-da, ko'p millatli oilalar mavjud. Turli millatga mansub oilalarning mushtarakligi bor-da. Bir oilada turli millat vakili. Turli millatga mansub ikki kishining o'zaro oilasi bu qanaqa? Ikki din. Qarang, bir-birini dinini o'zaro bag'ri kenglikda hurmat qilgan. Qarang, yana uni urf-odatini hurmat qilgan. Mana yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda ham agar ko'rgan bo'lsangiz, mana shunaqa to'ylardan aks ettirgan va o'sha masalan Turkiyadan o'zbeklarga kelin bo'lib tushdi yoki o'sha bir Singapurdan yoki boshqa davlatlardan o'zbek oilalariga kelin bo'lib tushib, mana shu o'zini urf-odati bilan kelayotganligi, qarang, o'zini o'sha an'analari bilan kirib kelayotganligi ham bizda mana shu tomonlari ham juda ham hozir ko'pda, endi ko'p millatli oilalar bu borada qator tadqiqotlar olib borilyapti hozir. Hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi-da, o'sha ulardan farzandlar tug'iladi, ulardan yana o'sha oila davom etadi. Ma'lum bir millatning transformatsiyasi kelib chiqmaydimi buning oqibatida? Endi bitta narsa bor, bu o'sha ota tomon, ona tomondan deyiladi. Bizda bu milliy an'analar bor, hududimizda, respublikada an'analar bor. Ayrim millatlarda o'sha ota tomoni bilan belgilanadi millati, ayrim millatlarda o'sha ona tomoni bilan belgilanadigan millatlar ham bor-da jahonda. O'sha yahudiylarda ona tomonidan belgilanadi, lekin bizda ko'proq o'sha ota tomoni bo'lgani uchun to'g'ri. Bu nimaga ta'sir qiladi? Birinchidan, bu o'sha butun qardosh xalqlarni uzviy bitta tomirga egaligini bildiradi. Bular ajratmaydi-da. Ko'rdingizmi? Bular qadimdan o'sha boyasiz tarixga murojaatni so'radingiz. O'sha qadimdan bitta jips holda yashab kelayotganligi. Faqat ular o'sha anglaganda kimsan, qaysi millatga mansub deb so'raganingizdagina ayta oladi. Lekin shunday xalqni orasiga kirsangiz ajrata olmaysiz. U qaysi, balki kiyimidan ajratishingiz mumkin, tilidan ajratishingiz mumkin. Lekin u mushtarakda. Mana bu oilani qurishga anaqa tug'dirmaydi. Mana o'sha o'zbek rus oilalari. To'g'ri, nima debat ketyapti. Bizda masalan nafaqat Koreyadan yoki boshqa, biz o'zimizda mana Piskent tumanida Seriboysan bilasiz. 7 ta kelin 7 xil millatdan. Juda qiziq gapirib bering. Piskent tumanida. To'g'ri. 7 ta kelin 7 millatdan. Oddiy oila, ishchilar oilasi, kelinlar biri qazashka, biri rus, biri tatar, biri tojik. Bir oilada. Bir oilada. Bir qaynona rahbarligida. Bir qaynona rahbarligida. Endi uni qanday qilib masalan sen kimsan sen deyish mumkin, aytaylikda. Lekin yashash sharoiti, o'sha urf-odatlarga rioya qilishi, masalan, hammasi o'tiribdi-da, bir ko'rsatuvda ko'rsatdilar, bitta tapchan, katta tapchanda hamma o'tiribdi. Bitta xontaxta atrofida. Bitta xontaxta atrofida, bitta qozonda, kelinlar xizmatda, qaynona, qaynota va hokazo qarindoshlar o'tiribdi. Bitta oilada, bitta haligi nima deydi, haligi bitta yaxlit oila bo'lib, namuna bo'lib, hali biz bir ko'rsatuvda ham aytuvdik. Shunaqa, mana shunaqalarni ko'rsataylik, namunali oilalar bizda juda ham ko'p. Endi qarang, mana hozir mana millat to'g'risida gapirdingiz. Masalan men shaxsan o'zim kimman masalan? Mana shu 2,5 minglik haligi hozirgi kunda tarix tojiklarnikini birgalikda biz kelayotgan bo'lsak, menda nechta qavat ota-bobom, nechta pushtim bo'lsa, hammasi shu nimada O'zbekistonda tug'ilib, O'zbekistonda yashab, O'zbekistonda mehnat qilib, O'zbekistonda aytaylik ijod qilib va O'zbekistonda endi o'sha nimalari yotibdi. Rivojiga hissa qo'shib kelgan. Ha, mana bundan mana bizarmadan hozir o'shaning uchun men bir xilda aytaman-da, men masalan o'zim O'zbekistondan boshqa vatanni, ayro vatanni vatan deya olmayman. Chunki meni hamma butun tomirlarim hamma shu yerda. Bir xilda shunaqa masala kelganda o'zim o'ylamadim, men bo'lmasam kimman, qayerdan kelganman deganda. Shuning uchun bu endi hozirgi siyosatga olib kelib bog'laydigan bo'lsak, albatta bu juda ham hozirgi kunda millatlar aro Serikboyga aytib o'tdilar. Har chiqishlarida muhtaram prezident aytadiki, O'zbekiston boy mamlakat, resurslari ko'p. Lekin biz eng katta boyligimiz mana shu 130 millatdan oshiq millat elatlarini birgalikda o'sha O'zbekistonni qurayotganligi. Ana shu millatlarni barchasini
O'zbekiston yagona vatanim deb tan olganini hammasini ana shu hamma o'tirganlarga aytayaptilar-da, hammamiz ko'z qorachig'imizni asrashgan, asrash bizning burchimiz deyaptilar. Shundan keyin albatta bu hammamizga uchun katta motivatsiya bo'ladi, motivatsiya bo'ladi. Misolda pullanib. Qozog'istondan kelishdi. Bir avtobus kelishdi Samarqand Buxoraga. Endi biz hozir sayyohlarni ko'paytirib har bir elchiga muhtaram prezident topshiriq berganlar. Har kuni 10 ta chet davlatdan turizm olib kelasan. Biz shu bilan shug'ullandik. 100 mingga yetganimizda mana bu koronavirus xalaq berib qoldi. Bir avtobus kelib Samarqandda yuribmiz, ziyorat qilyapmiz. O'tib ketsa, maktab bolalari kelib, "Assalomu alaykum" deb bora-boriga so'rashdi-da. Keyin o'shaning ichidagi rais aytayapti. Nima uchun bular tanimasa ham so'rashadi. Mana o'zbekda qadriyatlari, ma'naviyati, kuchliligi shundan 7 yoshdan 70 yoshgacha salomatlik qiladi. Siz deb gaplashadi. Sen ham siz ham bir og'izdan chiqadi. Lekin biz hali o'rganadigan o'zbeklardan tomonlarimiz ko'p. Ko'p hali. Sababi buni bunday siz mensimay o'tib ketishingiz mumkin. Lekin zaminiga borsangiz mana Qozog'istonda borsangiz tanidimi, tanimi sensirab gaplashadi. Keyin bir qozoq ham turkiylarga xos bir yaqinlik ramzi-ku. Yo'q, masalan uruslarda o siz o'rganib, sal yaqinlashgandan keyin ti deb gaplashadi. Ha, bizda o'zbekda shunday. Endi siz yaqin tarixga qarayapsiz-da, nazar solayapsiz. Endi bu ota-bobomizdan kelayotgan. Men masalan o'zim Qozog'istondan borganimda ham shuni o'rgataman ularga. Ularda shunday. Qozoq bilan o'zbekni ajratib bo'lmaydi. Bu yet bilan tirnoqdir. Endi Qozoq assambleyasining raisi kelib qoldi. Oldin viloyat hokimi bo'lgan inson shu nimaga bordik Samarqandga shu imom kotiblarni malaka oshirish maktab bor ekan o'sha yerda bir 30-40 ta imom o'qiyapti. Hammasida kostyum shimda, galstukda, to'ppida. Darsiga kirgizishdi. Bu yerdan diniy qo'mitadan birga borishgan. İşinde kazak var mı dedi. Üç kişi durdu. Asiler ne bilmeden şugullanasılar dedi. Şunlara soru bir yaptı deyindi. Keyin aytdi ki muhtaram prezidentimizni akıl ana siyasatını dini tomondan solishtirib halka targ'ibat qilamiz. Barakalla o'tir dedi. Bana bular boya aytib ketdi. Boshida birinchi prezident paytida masalan 96'da O'zbekiston qahramoni bo'ladigan bo'lsa, shuni 14 tasi boshqa millatdan. Mana shu 14 dan 3 tasi qozoq millatdan. Hammasini barobar ko'ratdi. Shuning uchun o'zbekdan yaxshi odam yo'q. Bular mehnatkash. Mana shularda hozir borib-borib shuncha ko'payapti marafatlar, mana shu orden medallar, hurmatlar. Bunga qarab ishlash kerakmi? Bizga avans beryapti. Bu ordenlar to'qayapti. Natijasi bo'lishi kerak. Biz natijadorlikka yetish uchun biz qanday mehnat qilsak, ertaga yoshlarimiz shunday mehnat qiladi. To'g'ri. Vatanparvarlik, xalq parvarligini hammasi mana shuning ichida mujassamdi. Albatta. Shuning uchun kelgan mehmonlar ham birinchi ko'changizni qaraydi. Shu Samarqandga borgancha ko'cha qarab boradi. Tozaligi qanaqa, obodligi qanaqa deydi. Bir baklashga ko'rgani yo'q, masalan. Samarqandga borib qaytib keldik. Bir baklashga topolmadi. Mollari ko'rib nima deydi bular ozg'in deydi. Bu xususiy mollar. Firmada semiz mollar. Chunki hamma joyda shu paxtazor deysizmi, bug'doyzor deysizmi, chetigacha hozir o'zimizda oshqovoq deysizmi, tarvuz deysizmi, shularni ekib egallash har bir kvadratdan to'g'ri unumli foydalanish yo'lga qo'ygan desam, yo'q deydi. Shuning uchun hali o'rganadigan narsa ko'p. Ular aytganda musobaqani biz bu sohada emas. O'zbek xalqining mehnatkashligi, zahmatkashligi shu bilan birga buyuk-buyuk allomalarni yetishtirib bergan yurt ekanligi dunyoga mashhur. Saodat opa, hozir mana din masalalariga ham to'xtalib o'tdilar-da Serikbay aka. Markaziy Osiyo xalqlarini, umuman Markaziy Osiyoda shu ko'p millatlarni birlashtirib turuvchi narsa faqatgina din bo'lmagan-ku o'tmishda. Yana qanday jihatlar birlashtirib turgan? Juda to'g'ri aytdingiz. Mana hozir nega bu birlashgan? Alohida bizda xalqlar do'stligi maydoni bor.
Bu yurda o'sha Shohmedovlar oilasiga ramziy ma'noda qo'yilgan haykal bor. O'sha 14 ta aniqrog'i manbalarda 15 ta, 17 ta deyiladi, lekin 14 ta bolani voyaga yetkazganligi haqida saqlanib qolgan, balki ular ota-onasini topib qaytib ketgandir. Mana shu butun xorijdan keladiganlar ham, boshqalar ham mana shu yurda kelib gul qo'yishadi-da va har bir bayram, har bir ertaga mana shu xalqlar do'stligi kunini boshlanishi ham mana shu ramziy Shoh Ahmedovlar oilasiga poyiga guldasta qo'yish bilan boshlanadi. Va bundan tashqari bizda juda ham hozir qaytaman o'sha savolingizga, juda ko'p turli millatga mansub aholini atoqli namoyandalarini haykallari bor. Byustlari o'rnatilgan, ko'chalar nomi berilgan. Biz buni izozda qilamizda. Bu asosiy qonun bilan ham hozir mustahkamlandi. Nafaqat din. Agar o'sha din bu albatta masalan u hozir aytayapti, masalan turli dinga mansub bo'lsa ham o'zbekcha salom beradi, o'zbekcha ko'ylak kiyadi. Mana shu ko'rsangiz ajrata olmaysiz-da. U bu o'zini dinini hurmat qiladi, boshqa dinni ham hurmat qiladi. Mana shu bag'ri kengligidan dalolat beradi. Endi hozir diniy bag'ri kengligi deb alohida aytiladi. Bu o'sha har yili noyabr oyida xalqaro bag'ri kengligi kuni sifatida nishonlanadi. Alohida o'sha BMT minbaridan turib bejizga bizni yurtboshimizam shu narsaga butun davlatlarni bejizga chaqirganmas. Bu u qaysi dinga e'tiqod qilishdan qat'iy nazar, u baribir inson. Uni har bir mana shu inson qadri, boya to'g'ri aytdingiz, inson manfaati birinchi bo'lishi kerak. Biz doim aytamizda, jamiyat, davlat deb davom ettirganmizda, yo'q. Hozirgi konstitutsiyamizda birinchi inson, insondan jamiyatga, keyin davlatga va keyin boshqa narsalar. Agar insonni qadr qimmati, insonni insoniyligi mana shu yerda hurmat izozda bo'lsa, bu davlat buyuk va qudratli bo'ladi. Buni bitta oila misolida ham ko'rish mumkin. Bo'ya to'g'ri aytdi. O'sha bir summitda aytsak, mana o'tgan yili bordi-ku, 7 kun haftalab bo'ldi o'sha summitda. Har bir kelgan 14 ta prezidentni chehrasini ko'rsangiz bor-ku, bir o'zini qarindoshini uyiga, qudasini uyiga kelgandek chehrada keldi-da. Bu shuni har bir joyda reklama qo'ygan-ku, ko'rib turibmiz-da. Albatta. Biz o'zimiz xursand bo'layapmiz. O'sha yerda xizmatda yurib, shularni kelib chiqib ketishigacha qarab xursand bo'layapmizki, 15 ta davlatni rahbari bilan mana summitda bo'lib o'tdi. Bunaqa summit men o'ylayman. Shu yerda o'zida ham samimiylik bor. Muhtaram prezidentimiz Afg'onistonda ham kecha mana yig'ilishda masalasini qo'yibdi. Kelinglar yordam beraylik. Har doim qo'yadilar. Ular tinch, biz tinch deyapti. Shuning uchun ko'z tegmasin deyman. Hamisha qo'shnichilik munosabatlariga katta e'tibor qaratadilar. Eng chiroyli hozir iboralar bor-da bizda. Bu masalan o'sha Markaziy Osiyo ruhi yoki mana Shanxay hamkorlik tashkiloti ruhi degan yangi atamalar paydo bo'ldi. Buni qatoriga men o'sha boya juda chiroyli aytdingiz. Millatlar aro totuvlik, bag'ri kenglik, oliy janoblik, birodarlik, buni ko'plab davom ettirish mumkin-da. Mana shu narsalar bizda mavjud. Mana shuni o'zi birlashtiryapti. Insoniy qadriyatlar albatta. Azizlar, eslatib o'tamiz, biz jonli efirdamiz, ko'p millatli O'zbekiston haqida suhbatlashyapmiz. Afsuski, ko'rsatuvimizga bugun faqatgina qozoq va tojik milliy madaniy markaz raislarini chaqirganmiz. Kelgusi ko'rsatuvlarimizda ham boshqa madaniy markaz vakillarini chaqirib suhbatlar qilamiz albatta. Suhbatimiz asta-sekin o'z nihoyasiga yetib boryapti. Yana mavzuga qaytsak, tarixga qaytsak, Serikbay aka, mana shu ko'p millatli xalqimizni dini ham har xil, to'g'rimi? Nimalar birlashtirib turadi? Qaysi odatlari, qaysi qadriyatlari yagona? Qarangda, O'zbekistonda 16 konfessiya bor. 16 din degan. Shular har biriga shar-sharoit yaratilgan. Bir xil. Masalan, uruslar uchun mana ko'p tumanlarda ham sirkiflargacha qilib beradi. Pravoslav sirkiflar. Prezidentimizda. Mana polislarda katolik kastellasi bor. Uni ham tikladi. Shunday tikladi, u bu mamlakatlarda yo'q. Yo'q unday cherkovlar. Mana shuning uchun e'tibor kuchli, ular ham sidqi dilda bugungi kunda ishlayapti. Islom sivilizatsiyasining markazi deb qurayotgan
merkezi görseniz hayretle kalırsınız. Ya ki bu mesela bana Türkistan şehrinde, Ahmet Yesevi mahbarasını aldı da, Uzbekistan kalkıdan, sağa sifatı da, 5000 orunluk masjid kuru yaptı. Bükül Kazakistan hazır dua bir yaptı, muhterem prezidentimizge. Biz niye öyle yaptı o insan? Bu mesela milyonga yakın Uzbekler duradı Kazakistan Respublikası'da. Borganlarda bilasiz mi qanaqa chehra bilan kutib oladi. Shunday rozi prezidentdan. Nima uchun? Bugun xalqni yuragidagi istagini qilib beryapti. Undan keyin siz talab qiling ishdi. Oldin istagi amalga oshgandan keyin jon berishga tayyordi. Shuning uchun bu yo'ldan biz qaytmaymiz deyapti. Bu yo'l to'g'ri yo'l deyapti. Qo'llab-quvvatlasakgina mana shu siz boshingizda aytgan rivojlangan 30 ta mamlakatni qatorida tez yillarda biz o'sha qatorda bo'lamiz. Chunki bunga biz loyiqmiz. O'zbekiston xalqi mehnatkash. Endi ulamalarda bu san-sanog'i yo'q. Bir Alisher Navoiyni 3900 kutubxonasi bor dunyoda masalan. Bunaqa mashhur odam yo'q hech qayerda. Shuning uchun qani meni Mirzo Ulug'begim, qani meni Boburim, qani meni Alisher Navoiyim deb prezident bekarga kuyinmayapti. Shuning uchun bu hali bu tarixni tegiga yetolmaysiz. Buni o'rgansangiz, ichiga tushib ketsangiz topolmaysiz. O'zingizga joy. Men ham shunday bo'lishim kerak degan harakatga tushish kerak bugungi har bir fuqaro, O'zbekiston fuqarosi. Shundagina biz jamiyatimiz mustahkam, siz aytgan o'sha rivojlangan davlat qatorida 100% bo'lamiz degan. Tashakkur. Gulandom opa, shu haqdagi fikrlaringiz, shu xalqlarni birlashtirib turuvchi jihatlar. Endi yuqorida yaxshigina bir tarixni ham hammayoq esladik, o'zi kelib chiqishli va hokazo. Endi qarang, mana ana shu oqilona siyosatni amaldagisini aytsam, mana bultirni o'zida 7 ta milliy madaniy markazlarni yubileylar bo'ldi, to'g'rimi Serbek aka? 7 ta. Kimgadir 25 yil bo'ldi, kimgadir 20 bo'ldi, kimgadir yana 20 shakllanganiga, shunchalik shu milliy markazda tashkil etilganiga. Endi bilasiz, mana shu O'zbekiston umumiy uyimiz degan bir shiorimiz bor edi, shu nima deysa, ana shu bitta birlashib turadi. Birinchidan va ana shu 7 ta milliy madaniy markazni hamma tadbirlarini biz birgalikda o'tkazdik. Hamma millatlar birgalikda o'tdi. O'zimizni men aytaylik, o'sha juda chiroyli somon to'y o'tdi. Somon to'y o'tdi. Tatar millatiga mansub maslinchi o'tadi har yili. Mana Sherikbayga juda katta tadbir o'tkazdilar. Qozog'istondan juda katta guruhga keldi. Turkmanlik markazlar yaxshi o'tdi. Qirg'iz markazi yaxshi tadbir. Hammasida biz xuddi o'zimizkiday. Navruzniku gapirmasa ham bo'ladi. Navruzniku gapirmasa ham bo'ladi. Endi ana shu hamma milliylar o'tkazdi. Bularni hammasini hammamiz bitta oila bo'lib endi biz birlashdik shunaqa, to'g'risi. Ana shu prezidentimizning oqilona siyosatlari orqali ana shu aytgan bizga masalan o'sha bildirilgan ishonch albatta hammamizni yanada bir qanaqa bir boyaga aytganda yaxshi bir ishlashga harakat qiladi. Endi biz ham masalan to'g'risi qandaydir motivatsiya bilan ishlaymiz. Bizga shuncha ishonch bildirilyaptimi? Katta narsa. Butun ham butun millatlarni shuncha biz birgalikdamizmi? Endi biz shu tajribamiz yetguncha, bilim darajamiz yetguncha ana shu prezidentimizni yonida turib biz qilishimiz kerak bu ishlarni. Endi qarang, yana bitta o'sha ishlarni bittasi mana uch avlod uchrashuvlarini tashkil etdilar. Biz mana hammamiz mana Sherikboy aka biz hamma viloyatlarda bo'ldik. Endi o'sha yerda mana bitta stolga o'sha veteranni qo'yingda, yoniga yosh yigitlarni, qizlarni qo'ysangizda, ular o'zini ijodini, o'zini hayot yo'lini gapirib bersa, umuman boshqacha tasavvurda bo'ladi bolalar. Ta'siri ham kuchli bo'ladi. Ta'siri ham kuchli bo'ladi. O'shani o'sha uchrashuvlarni o'zida yo'q, ular o'zining fikrlarini aytib, shunaqa ko'proq bo'lsin, shunaqa nimalar uchrashuvlar. Mana shuncha narsa biz o'rgandik, shuncha biz motivatsiya oldik bizni yuqori nimalarimizdan, nastavniklarimizdan degan xulosalar qilishdi. Buni endi bir soatlab gapirsangiz bo'ladi bu tadbirlarni. Albatta. Saodat opa, xo'sh, dinlar almashdi, qadriyatlar o'zgarib bordi. Lekin ko'p millatli yurt xalqi birdamligini yo'qotmadi. Birlashtirib turuvchi xususiyatlar. Bitta sabab bor. Sobiq Sovet ittifoqi davridan boshlab xalqlarni, millatlarni ajratdi.
Bugün bizde yutuğumuzun, mana şunday tahlikeli, mana şunday türlü yurtlarga keçayotgan majoralı, ziddiyatlı davrda bizni yurtimizda mana şu birdamlikni saqlab qoldik. Biz o'sha davrda xalqlarni bo'lib tashladi. Sen qipchoqsan, sen o'g'izsan, sen birmassan deb. Vaholanki bu yurtda yashaydigan mana şu türlü millat bir, bir tan, bir jon bo'lgan. Va bu bizni yutug'imizda, bu bizni bugun erishgan g'alabamiz. Mana shuni saqlab qolish, mana shu Sovet ittifoqi tarqab ketgandan keyin butun o'sha respublikalar ichida birinchilardan bo'lib mustaqillikni mustahkamlab ko'z tegmasin deymiz. Bu kunlarda qadrga yetish kerak-da. Mana shuni mustahkamlash uchun harakat qilish kerak. O'zini ozgina bo'lsa-da har qanaqa soha bo'lishdan qat'i nazar hissasini qo'shish kerak. Bu to'g'ri aytdingiz, o'sha diniy jihatdan diniy qarashlar juda ham qattiq taqiqlandi, qattiq qoralandi. Insonlar qaysi dinga mansubligini unutib qo'ydi o'sha davrda. Yashirdi, kimligini unutdi. Odamlar ma'naviy jihatdan, o'sha mafkuraviy jihatdan insonlar o'zini yo'qotib qo'ydi. O'sha o'z davrida tug'ilgan o'sha Chingiz Aytmatov, men doim shu narsani eslashni xohlayman. O'sha mashhur asari bor. Mana shu darajaga kelib qoldik. Va bu yana o'zligimizni qaytarish imkoniyati bo'ldi. Shuning uchun mana shu mustaqillikni qadrga yetish kerak edi. Bu diniy bag'ri kenglikni berdi. Biz bugun qo'rqmasdan o'sha vijdon erkinligiga, diniy erkinlikka egamiz. Qaysi dinga bo'lsa ham, bugun o'zini xohishi bu to'g'risida alohida qonunlar, davlat siyosati bor, alohida belgilab qo'yganmiz. Qarang. Mana shu narsani o'zi ham aytib o'tishim kerak. Bugun biz unaqa birovga qaramasmizda. Bugun o'zimiz mana shu huquq, bugun erkinlik, bugun mustaqillik mana shu din va bag'ri kenglik erkinligi deb bilaman. Tushunarli. Afsuski vaqtimiz chegaralangan. Bir soat jonli efirimiz vaqti yakunlanib qoldi azizlar. Kelgusi ko'rsatuvlarda ham albatta boshqa millat vakillarini, boshqa madaniyat markazi rahbarlari bilan birga ham mana shunday davra suhbatlarini o'tkazishga harakat qilamiz. Gulandom opa, lekin qo'shimchangiz bo'lsa, aytib o'tishingiz mumkin. Mana hozir hech kim bitta amaldan bitta amalga o'tdi. Endi nimaroq joydaroqlar aytsam, o'tkazish uchun chiqib pasport so'ramaydi. Bir vaqtlar bor ediki, eslaysizmi, o'sha paragrafga e'tibor berilardi. Endi hozir mana e'tibor bersangiz, mana bitta shu nima deydi, o'sha mukofotlanganlarni oladigan bo'lsak, masalan, mana shu tojik millatiga mansub olsam, bitta bizda masalan bor do'stlik ordeni ham O'zbekistonnikini olishgan, ham Tojikistonnikini. Hammaga teng qaraladi demoqchi. Tenglik siyosati, to'g'ri aytasiz. 3 martalabdan masalan jahon chempionlarimiz bor. Albatta. Ana shular ham aytadiki, men faxrlanaman, men baxtiyorman shu O'zbekistonda. Shu yurt sharafi uchun. Har doim dedi mana shu O'zbekistonimiz bayrog'i ko'tarilgan paytida ko'zimda yosh bilan shu farzandlik burchimni bajardimmikin? Chempion 3 marta jahon chempioni shaxmat bo'yicha. Shuning uchun mana shu vatanda yashab, shu vatanda ijod qilib, shu vatanda mehnat qilayotganimizdan biz ham faxrlanamiz. Albatta, albatta. Yurtimizdagi o'sha 130 dan ortiq millat va elat vakillari eng avvalo tinchlikning qadriga yetishlari ham mana shu jipslikni, mana shu rivojlanishni bir lokomotivi bo'lyapti desam yanglishmaymiz azizlar. Biz bugun ko'p millatli O'zbekiston mavzuini atroflicha ko'rib chiqishga harakat qildik. Ekspertlarimiz tarixiy, zamonaviy ma'lumotlarni sizlar bilan ulashdilar. Barchaga minnatdorlik bildiramiz. Umid qilamizki, teletomoshabinlarimizga ham bugungi suhbat manzur bo'ldi. Barchangizga tashakkur, rahmat. Azizlar, O'zbekiston tarixi telekanaldan aslo uzoqlashmang. Ko'rsatuvlarning eng saralari hali oldinda. Rahmat e'tibor uchun. Rahmat kelganingizga.